Ratmiet, Ratmat, Shivila Soska, Molades, Mien Soska, yes. Tolom, Tiger Tolom, mana bugün Tigerlarimiz juda ham qattiq paddashga qilishyapti. Alloh rozi bo'lsin. Big Tiger keldi, oy Big Tiger keldi. Hozir O'zbek Tiger ham keladi. Tog'ajonlarim rahmat. Bolalaringga shukr. Bu o'zbekcha bilyapti, o'zbekcha o'rganibdi bu. Kim o'rgatdi menga o'zbekchani? Chivila. Layk bosamiz, tog'alar, layk bosamiz. Ayt. Ayt, ayt, ayt. Ay, 511 keng 511 addushi birgita meni rahmat tog'ajonim rahmat boringizga shukr boringizga shukr dunyolar turguncha sizlar turinglar tog'alarim rahmat Shivila Shivila we are from Yaponiya Madagaskar Afrika. Uy, uy, uy. Sen uy. Öv. Uyun, kayda uyun. Uyun. Shivila. Öv. Shivila, suy. Ma, suy. Shivila, suy. Wa menu. Nista, suy. Onam qozoq, dadam o'zbek, buvim yaponiyalik dedi. Vay. Shivila, suy. Ma, nista, suy. Suy. No, no, kiss, hmm? Kiss, kiss, kiss me. No, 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 banana, banana. Какой banana? Kiss. Banana kiss. Banana. No banana. Go. Harami. Tog'alar bundan ketish kerak bu harami banan deb qo'yadi hozircha bo'lmasa ketdik.